Ya, assalomu alaykum. Hammaga yaxshimisizlar? Bugun bizda quvonchli kun. Kvartira oldim. Mana shu domda. O'ylaymanki, yomon dom emas, juda ham chiroyli. Bu vaynilarga qurilgan dom. Ketdik ichkariga, ichkaridan ko'rsataman kvartirani. Demak, do'stlar, birinchi ko'rdim shu kvartirani. Сразу menga yoqdi. Birinchi o'rinda podestda juda ham akkuratni, chiroyli va keng. Qaranglar. Podest juda ham keng. Mana bemalol yana 3-chi etajdan bu zolotaya sredina deyiladi. Masalan, lift ishlamay qolsa ham bemalol 3-chi etajga piyoda chiqsa bo'ladi. Ko'ringlar, mana nima podestida daje gullar qo'yilgan. Juda ham yaxshi, chiroyli podest. Qaranglar, mana gullar i juda ham keng podest. Lifti ham juda katta. Hozir bitta etajga lift bilan chiqamiz. Demak, bu 2-chi etaj. Ketik liftini ham ko'rsataman. Mana lift. Yana shu narsani aytib o'tmoqchimanki, men o'zi planim bo'yicha lift juda ham chiroyli. Planim bo'yicha men qishgacha kvartira olishni niyat qilgandim. Ko'ryapsizlar-a, yaxshi niyat baribir yarim davlat deb eskilab bekorga aytishmagan ota-bobolarimiz. Yaxshi niyat qildik, mana xudo xohlabdi, kvartira oldik. Endi hozir ichkariga kiramiz. Xo'sh, mana kvartirani ham ichiga kirdik. Bu dom qurilganiga 8 yil bo'lgan. Vtorichka deyiladi ruslar tilida, novostroyka emas. Demak, mana shunaqa yangi zal, 2 xonali kvartira. 2 xonali kvartirada bu 60 nechi kvadrat bu? 64 kvadrat. 2 xonali. Birinchi mana ko'rsataman spalnisini. Mana bu spalni. Hozir yana ustolar kelgan, remont qilish masalasini hozir yana bir gaplashamiz. Mana bu uylarni ko'rdik. Bu yerda shu zastroyshikidan qilingan remontlar turibdi hali. Xo'sh, ketdik zal interesini juda ham. Mana do'stlar, zal. Zal katta, довольно нормально katta. Yana interesni nima? Nima desam bo'ladi? Planirovka. Pastga mashinaga parkovka qo'yadigan joy ham zo'r, bemalol. Qarab tursa bo'ladi mashinani, qanday turibdi, nima turibdi. Xo'sh. Bu 2-chi xonamiz. 1-chi xona spalniya edi, bu zal. Xo'p, kelinglar. Koridor mana. Bu yer vanna, bu yer tualet, bu yer esa kuxni. Kuxni 12 kvadrat metr. Mana shunaqa kuxni. Bu domda gaz ham bor. Bu yana bir plusi, chunki gaz svetdan ko'ra ancha arzon. И yana mana нормальный балкончик. Mana shunaqa chiroyli dom. Buni endi xudo xohlasa mana remontni boshlaymiz. Hozir nima desam bo'ladi? Brigadir akamiz bilan tanishtiramiz. Aka, yaxshimisiz? Siz bilan bir suhbatlashaylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zingizni tanishtiring auditoriya bilan. Endi bu mani kundalik hayotimda. Men bu narsani ko'rsatib boraman. Ham esdalik, ham shu rivojlanishim. Men auditoriya bilan birga o'syapman-da. Ko'rib, bular o'zlari ham baho berishadi. Men ismim Suhoy. Qayerdansiz? Andijondan. Qayerdan? Shahrixondan. Shahrixondagilarga salom. Biz ham ko'p do'stlarimiz bor. Sportsmenlar ham Shahrixondan. Hammasi qatnashganlarimiz bor, telefon gaplashib o'tirib turib ko'rishib hammasi zo'r. 10 yildan beri shu yerda remont bilan shug'ullanaman. Aynan kvartira remont bilan. Kvartira remont, uylar quramiz, nolga olamiz, noldan topshiramiz. Uyni egasiga hammasini o'zimiz qilamiz, elektrikasini, remont. Elektrika, santexnika, remont, krishalarni yopamiz, hammasini o'zimiz qilamiz. Noldan olamiz. Hozir men Instagram sahifamni, mana do'stlar Instagram ko'ryapsizlar, Instagram sahifamni aytuvdim, shunaqa remont qiladigan akalar kerak desam, akamiz chiqdi. Biz kelishib oldik, yaxshi narxga, chotki narxga kelishdik. Rahmat. Shu bilan bir qatorda o'zingizni mana shu qilayotgan ishlaringizni qanday ko'rsak bo'ladi? Qanday odamlarga ko'rsatsak bo'ladi? Ko'rsatamiz.
Bu yan bir proyektda hozir siz shu uyda qilasiz, bu narsani postepenno biz ko'rsatib boramiz. Qanaqa yana bir tushuntirib o'tasiz bu kvartira, masalan, qanaqa yangi materiallar ishlatsa bo'ladi, kachisini, ne kachisini, nech pulga bitadi, bu menga ham qiziqdi. Hozir bu uyga men nech pul sarflayman. Juda ham qiziq bo'lib turibdi. Bu uyga endi siz materiallarsiz qanday xohlaysiz? Shular hammasini ko'rib, sekin-sekin aytganingizdek video qilib, hammasini gaplashib ko'rsatib boramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Demak, do'stlar, yangi loyiha boshlandi Rahmonov kanalida. Uy qurish loyihasi, mana shu kvartiralarni rekomend qilish. Shu bilan bir qatorda yana akamiz bilan biz kelishdik, o'tirib gaplashdik, kelishdik. Shu bir biznes model ham qilsak-da, mana juda ham ko'p yurtdoshlarimiz bor, professional ishni biladi. Masalan, kvartira remontlarda professional, lekin yaxshi joylarda ishlamayapti. Yoki kimdir remont qildirmoqchi-yu, ularga yaxshi proverenni o'zimizni ustob bo'lmoq kerak. Narx-navo to'g'ri keladigan, ishiga javob beradigan. Endi bu stroyka masalasi juda qiyin-da, bilasiz-ku o'zingiz. Shu hammasi to'g'ri keladigan bir yaxshi bir komanda qilishni maqsad qildik. Xudo xohlasa, mana shu ishlaydigan bo'larni ham taklif qilamiz. Kimda agar zakaz bo'lsa, qabul qilamiz. Bu hammasi ofisda, xudo xohlasa ko'rasizlar. Tez kunlarda bu narsalarni ko'rsatamiz. O'ylaymanki, hammamizga bir komanda bo'lib ishlaymiz, xudo xohlasa. Zo'r bo'ladi, do'stlar. Ko'rib boringlar, kuzatib boringlar. Yana shu narsani aytib o'taman, agar siz usta bo'lsangiz, keling sizning nomeringizni qo'yamiz. Usta bo'lsa bo'lsa sizga chiqadi. Yoki kimda agar zakaz bo'lsa ham sizga chiqadi. Lekin bu kvartirani tashib ketish yo'q, zakazsiz. Birinchi uchrashuv. Qarang, sherdan hozir bir va'da bering. Men necha oyda bu kvartirani tugata olamiz? Srokda bizga eng muhim srok. Kvartirani 2 oyda tamom qilamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Agar men tarmayiz qilmasam. Siz tarmayiz qilmasangiz vaqt. Pul masalasi. O'zingiz qochib ketmasangiz. Siz o'ylantirib qo'yasiz. Gap yo'q. Xudo xolasa hammasi zo'r bo'ladi. 2 oy xudo xolasa. 2 oyda ichiga sizlarni tez o'tib ketadi. Biz pastepenno ko'rsatib boramiz. Yana maslahatlaringizni berasizlar, kommentariyaga yozinglar, nima qilsa bo'ladi, qanaqa variantlar arzon. Masalan, hozir patologni o'ylayapmiz, gips kardondan qilishdimi, mana bassen qilib, yoki nima edi, natijnoy patologmi? Mebellar qayerda arzon yoki kafellar, balki stroykada ishlaydigan bollar bordir hozir, balki kimdir xalturasi bordir, balki kimdir skladida oshiqcha materiallar bordir. Bemalol bizga murojaat qilinglar, telefon raqamlarini ko'ryapsiz, sizni nomeringizni qo'ydik. Akamizga telefon qilishinglar mumkin, kimda ishi bo'lmasa, kimda ishi bo'lsa, kvartira remont yoki mana shunaqangi bir nima desam materialdan agar bo'lsa ilojinglar, nomerni ko'ryapsizlar, murojaat qilaverasizlar. Aga, tarjetsini sizga mana kalta topshiryapmiz. Ertadan xudo xohlasa demontaj, xohlasa ishni boshladingiz. Gap yo'q. Demak, loyihamiz boshlandi. Ko'ringlar, o'ylayman sizlarga qiziq bo'ladi. Hammasini daskanalni ko'rsatib boraman. Nech pul sarfladik? Qanaqa bo'ldi? Nima bo'ldi? O'ylaymanki, qiziq bo'ladi. Chunki ko'p yurtdoshlarimiz, bizda o'zbeklar faqat uy quray, to'y qilay deydi. To'g'ri. Hammasini ko'rsatamiz. Rahmat sizga ham bir marta. Rahmat. Katta rahmat. Loyiha boshlandi do'stlar. Do'stlar, hammasini o'zingizlar ko'rdinglar. Endi bizda ham xudo xolasa bitta farzandim bor. Yaqin kunlarda ikkinchisini kutyapmiz. Juda ham xursandman. O'zi ko'pchilik aytishi mumkin, necha pulga olding deb. Kvartira 4 million 600 mingga tushdi. Lekin yarmi ipoteka, hozir hamma hisoblaydi, bu pulni qayerdan oldi, nima bo'ldi. Xudoga shukur, kam emasmiz, nima desam bo'ladi, harakat qilyapmiz. Harakat qilib, mana shunaqangi kvartiralar olish nasib qilyapti. Aslida o'zi shu yig'ib qo'ygan pulimga moshina olmoqchi edim, bir yaxshi moshina olmoqchi edim, lekin yaqinlarim maslahat berishdi, bu moshina olasan, urib olishing bor, boshqa narsang bor, pulingni yo'qotasan. Undan ko'ra kvartira olsang, bu baribir o'zingniki, bu baribir nedvijimiz, pul saqlab qolgani qoladi deganda, shu niyatda shu maslahatni olib kvartira oldim. Moshina ham ko'rdinglar. Вообще конкретный moshina chaman bor uji. Xudoga shukr. Xudo ham kvartira ham moshina berdi. Endi bir amallab remont qilsak, hammasi yaxshi bo'ladi.
Ya boya yukarıda aytib o'tganimda do'stlar, yaxshi niyat qilinglar, iyi niyatlar, o'linglar gapda konkretni katta maqsad qo'yib, o'sha maqsadga faqat harakat qilinglar, maqsad bo'yicha ketinglar. Mana asosiy daxotim, misol hozir YouTube qo'li chunaslar pandemiya, boshqa bizneslarning hammasi yopildi. Aviakassa, taksopark, to'y tomoshani syomka qilish, Rahmon production va yana bir necha mayda bizneslar bor edi. Ular hammasi yopildi. Shu faqat o'zi YouTube bilan ishlab turibmiz. Xudoga shukr. Endi qo'limizdan kelguncha remontlar qilamiz. Aytib o'tganimdek, yana bir marta aytaman, yuqorida katta niyat qilinglar, shu niyatingizga qarab harakat qilinglar. Esingizda bo'lsa, mana shu o'rmonning ichida o'zimni kanalimda o'zim intervyu beruvdim. Qishgacha maqsad qiluvdimki, shu yilda qishgacha maqsad qiluvdim kvartira olishga. Lekin mana hozir yoz, maqsadimga o'zgina ertaroq erishdim. Eng kelgusi maqsadim hammalarda oldida mana publichni maqsad qo'yapman yanapti. Endi xudo xohlasa Toshkentda ham bitta kvartira yoki hovli olish. Xudo xohlasa nasib qilgan bo'lsa, shukrlarni ham maslaga ko'rsataman degan niyatdaman. Hozir mana shu O'rmonda bergan intervyumni qisqacha lavha aytamiz, pahlavon qo'yib beradi. Va undan keyin yana gapiraman. Yana bir oldimizga qo'yib qo'ygan maqsadlarimizdan bittasi bu shu yil xudo xohlasa kvartira olaman deb maqsad qilib qo'yganman. Xudo xohlasa agar nasib qilgan bo'lsa kvartira ham olamiz. Endi bu gaplarimdan ko'pchilik maqtanyapti deb o'ylashinglar mumkin yoki boshqa narsa. Yo'q do'stlar. Mana bundan 3 yil oldin stroykada ishlab yurgan Rustam Rahmonov bugungi kunga kelib o'zini hayotdagi maqsadlarini to'g'ri qo'yib, hayotga bo'lgan intilishini shu bilan bir qatorda mana shunaqangi video roliklar qilib, aynan o'zini hayotini to'g'rilamoqchi bo'lgan insonlar uchun mana shu gaplarni aytib o'tyapman. Do'stlar, mana videomdan qisqacha kusokini ko'rdinglar. Bu nima desam bo'ladi? Maqsadga qarab faqat ertayu kech harakat qilish, ertalab turib faqat maqsad sari yurish, qadam qo'yish, harakat qilish bu juda ham yaxshi motivatsiya bu. Shu maqsad qo'yasizlar, maqsadga harakat. I ko'pchilik o'ylashi mumkin, pul havodan keladi, osmondan keladi, yo yutib olaman, yo birorta sovg'a qiladi. Yo'q do'stlar, bunaqa narsa yo'q. Hamma maqsadga faqatgina qiyinchilik orqali erishasizlar. YouTube masalasida ham do'stlar, ko'pchilikda xabari bor, onlayn darsligimiz ochganmiz, Uztrend degan maktabimiz bor. Xudo xohlasa, u yerda juda ham ko'p savremenniy kasblar chiqadi. Bulardan bittasi mana YouTube, ikkinchisi montaj, Photoshop va hokazo va hokazo va hokazo. Tez kunlarda ko'rasizlar, maktabimizni ham rashirat qilamiz. Xo'sh, sizlarda imkoniyat bor. Ssilkasi, maktabimizning ssilkasi kommentariyda ham, opisaniyada ham bo'ladi. Bemalol kirib, YouTube darsligimizni sotib olib, biz bilan birga rivojlaning. Bundan siz nima olasiz? 1990 rublga darsligimizni sotib olib, YouTube haqida polni ma'lumotga ega bo'lasiz. O'z bemalol kanal ochasiz, kanalni nastroyka qila olasiz, monetizatsiyagacha bemalol hamma ma'lumot bor. Shu bilan bir qatorda top blogerlardan, o'zbek top blogerlardan amaliy maslahatlar. Shu bilan bir qatorda bizni chatimiz bor. Chatimizda 300dan ko'p bo'ldi uje o'quvchilarimiz. Xudo xohlasa 1000taga yetganimizdan keyin bir-birimizni qo'llaymiz bu chatda. YouTube'da o'zgarish majburiyati bu. 1000ta podpisik va 4000 soat video roliklar ko'rilgan bo'lishi kerak. Keyingina monetizatsiyaga yo'qiladi. Monetizatsiyaga yo'qgandan keyin YouTube o'zingizlarni, sizlarni kanalingizni yana dalchi YouTube o'zi как алгоритм Robert bo'lganligi uchun продвигат qiladi. Chunki siz monetizatsiyani yo'qdingiz, YouTube chartini bajardingiz, sizni kanalingiz ko'tarilaveradi avtomatikki. Shuning uchun bir-birimizga poddeshka maqsadida bu chatni ham qilganmiz. O'sha chatda hammamiz bir-birimizga poddeshka qilamiz kanalimizni monetizatsiyaga yo'qishga. Yana bir plus tarafi biz mana shu o'quvchilarimiz o'rtasida sertifikatlar beryapmiz. Bu sertifikatlarda nomerlari bor. O'sha nomerlar orqali sizlar bizni rozigrishimizda qatnashasizlar va biz o'zimizni o'quvchilarimizga har xil sovg'alar beramiz. Ish qurollari, masalan, kameralar, telefon, noutbuk va hokazo. Bir necha o'quvchilarimiz olishdi, uje telefon ham, kamera ham olishdi. Oxirgi bizni yutug'imiz bu Lada Largus avtomobili. Yana bir plus tarafi do'stlar, biz qanday biz bilan birga o'sib biz bilan birga pul ishlash imkoniyatini ham beramiz. Shu bilan bir qatorda hamma o'quvchilarimiz bilan Moskvada, Piterda bo'lishdan qat'iy nazar bayramlarda yig'ilishib, katta-katta joylarda olamizda o'tirib
bir-birimiz bilan suhbat qilamiz, o'qit almashamiz va o'zbek YouTube'ni rivojlantirishga o'zimizni hissamiz qo'shamiz birgalikda. Men atvichayu, ya'ni ruscha gaplarni ham qo'shaman. Atvichayu misol bizni o'quvchilar xudo xolasa YouTube'da o'zini ulkan safarlarini qozonishadi. Bulardan hozir bir nechasi bor. Misol o'zim shogirdlarim, xudoga shukr, ular juda ham yaxshi ketyapti YouTube'da. Bundan keyin ham yaxshi ketishadi. Biz bilan birga rivojlaninglar, kuchayinglar. Xudo xolasa hammasi zo'r bo'ladi. Bemal o'zingizlarni, niyatingizni kommentariyaga yozishingiz mumkin. Kvartira yo'qmi, yo'qmi? Hammasini kommentariyada yozinglar. Remont qilib ko'rsatamiz. Do postli qilib, mana do mana shunaqa ahvol hozir ko'rib turibsizlar. Protseslarni ko'rsatib boramiz. Qanday demontaj bo'ladi, qanday shpaklov quriladi, shkaturka, hammasini ko'rsatib boramiz. Demak, kanalimda yangi proyekt uy quramiz. Shu bilan bir qatorda biznes ham qilamiz. Mana shu uy qurish temasi juda ham azaldan menga bir orzu desam ham bo'ladi. Aynan mana shu orzuimni hozir mana shu akamiz uyimizni qilgandan keyin xudo xohlasa katta bir proyekt qilib, katta bir biznes qilmoqchimiz. Mana shu biznesni ham noldan o'zingizlar ko'rib borasizlar. O'ylaymanki, juda ham qurtoy konkretni biznes qilamiz uy qurish masalasida. Hali kvartiralardan tashqari yana dachalar ham qurmoqchimiz. Bu yaxshi biznes. Bilmadim, lekin xursandman. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarimizda görüşkünce, hayır vatandaşlar, omon bo'ling.